o'yinlar aynan mana shu Istiqlol stadioniga ko'chirilgan. Andijon yana Super Ligaga qaytishga muvaffaq bo'ldi. Bungacha 2 tur o'tkazildi. Bu xususida juda ham ko'p gapirilgan. Birinchi uchrashuvda qarshida turda esa Tug'diyona jamoasi mehmoni barcha jamoalar mag'lubiyat alamini totib ko'rishdi. Hatto kecha Navbahor ham yuqorida sanab o'tilgan juftliklar to'qnashuvidan qolishmasa ajab emas. Xurob Sultonovdan o'ziga xos qahramonlik va hozir Shahboz Erkinov bosh bilan zo'r uzatma, zo'r ijro, ajoyib harakat Xurob Sultonovdan. 5-chi raqamda harakat qilayotgan Abdulvohid G'ulomovning uzatmasini erkin Shahboz Erkinov boshi bilan mana shu tariqa darvoza tomon yo'lladi. Shuning bilan bir xil ko'rsatkichga ega bo'ladi. Faqatgina to'plar nisbatini to'g'rilab olib, jamoasiga imkon qadar soch tolasi yo'q, qo'lning uchi bilan bo'lsa-da yiqilib yotibdi. Oho. Bu ikkinchi urinish ekan. Birinchisi ham Nasaf 0-1 hisobida g'alaba qozondi. Olimpik mag'lubiyatga uchradi. Olmaliqdan kechgan uchrashuvda va Paxtakorroq bo'ladi degan umiddamiz. Xavfli vaziyat bo'lishi mumkin. Budiyotkor futbolchisida imkoniyat, zarba va gol! Hisob ochildi. Ha, Doniyor o'zi to'pni ilib olgan va oldinga borgan. Mamatkazin ham, Bubaniya ham uni tezligini nazorat qilishdan cheklangan imkoniyat egasi sifatida qolyapti. Mana bu yerda esa Abdulvohid G'ulomov to'pni Bubaniyaga yetkazib bermoqchi bo'lgan edi, shubhasiz. Gol! Xo'sh. Ayoq, bu yerda ko'rib turganingizdek Aleksey Nosko qo'lini yig'ishtirib bo'lgan. Yig'ishtirilgan qo'l maydonda qoladi. Yodgor futbolchisi to'pni jarayon maydoni ichiga yuqoridan yetkazib bermoqda. Xavfli vaziyat va to'xtatib berar balkim. Ha, yo'q, tizzasiga tekkan. Sal quvnoqroq o'sha qayerdagi bir bemani fasodni joriy yaxshi ijod qilishdi. Haydot hakam. Hakamga nisbatan reaksiyasini bildirishmoqda. Hozir anchagina xavfli vaziyat vujudga. Ivanovichdan zarba va gol. Bunyodkor 0-2 hisobida oldinga chiqib olmoqda. Harakatning o'zida yo'q. Ustagini chalishi mumkin edi-ku degan fikr ham kelib qolishi mumkin, ammo u pallada Bunyodkor futbolchisi muvozanatda to'p yiqitildi. Bu safar himoyachilar, yarim himoyachilar Doniyor Abdumannonov, Suhrob Izzatov, Abror Akbar Ismatullayev, Shohruxbek Abdurahmonov bormoqda. Rasuljon Fozilov hamda to'xtatib o'tirmadi va hozir endi Vardagilar vaziyatga baho berishsa kerak. Har qalay Bunyodkor futbolchisiga nisbatan Farhod qoidani buzgan, mana o'sha holat ko'rib chiqilyapti. Yana bundan o'z-o'zidan ma'lumki, mana boyagi vaziyat Masaliyev yaxshi o'ynagan ekan. Yana Usmonali o'zi jarima maydoni ichiga kirib bormoqda, sheriklarga to'pni yetkazdi. Agar hozir Andijon futbolchisi to'pga tegmaganda Bunyodkorning 2 ta futbolchisi bordi. Hujum esa davom etadi. Zarba uchun imkoniyat. Darvozabon to'pni qaytardi va yana darvozabon yaxshi o'ynagan edi. Vladimir Bubaniya shunchalik boshidan qattiq zarba edimikan? Yani yormi bu yana? Ha, aynan o'zi. Sotnikov esa qoidani buzib orqaga chekinishga majbur. Doniyor bugun birinchi gol muallifi. Doniyor bugun penalti ishladi. Abdulvohid G'ulomov. Abdulvohiddan jarima maydoni ichiga uzatma. Suhrob Shahboz tomonidan yo'llangan zarbani osongina golga kiritayapti. Andijon nimadandir
Xavfli vaziyat. Zarba yollandı. Çant urunmasın. Shohruxbek Abdurrahmonov zo'r kirib kelgan edi. Hujum esa davom etadi. Bunyodkorda yana imkoniyat saqlanib qolinmoqda. Darvoza tomon yo'llangan zarba darvozabon qaytardi. O'ynatish holati yo'q va hisob 3-0 mi yoki ofsayd mi? 0-3. Yo'q ekan. Darvozabon to'pni qaytardi Usmonali. Dastavval oyog'i bilan, yana oyog'i bilan, keyin esa boshi bilan to'pni darvozaga yo'llab qo'yibdi. Toza gol. Andijon yana ham qiyinroq ahvolda qolmoqda. Futbolchilari mana shu yerda jasur bu qarashda xalaq qiladigan degandi, ammo foydasi tegdi bu vaziyat uchun. Mana bu yerda esa Igor Ivanovich dublga erishishi mumkin ekan. Ming tekkan Abdurrahmonov yordamga muhtojman deyapti.